Yuragim sokin, ammo sokinlik qo'rqinchli. Qadamlarim ishonchli, ammo ishonchim shubhali. Qo'rqmayman. Ana shu qo'rqmasligimdan qo'rqib qoldim. Qo'rqib qoldim. Qalbimdagi sukutdan, sukutdagi shovqindan. Hislarim qimirlamaydi, ko'zlarim esa hammasini ko'rib turadi. Qo'rqmayman deyman, lekin nimadandir ehtiyotman. Nomsiz, yuzsiz, soyaday qo'rquvdan. Qo'rqib qoldim, qo'rquvning ketib qolganidan. U yo'q demak, to'siq ham yo'q. To'siq yo'q demak, tub ham yaqin. Tub ham yaqin. Yurak ehtiyot qila olmay qolganda, aql haddan oshib ketadi. Qo'rqib qoldim og'riq sezilmasligidan. Yo'qmaydigani shuki, og'riq yo'q. Ammo shifo ham yo'q. Yara bor. Ha, yara bor, lekin qon yo'q. Ko'ngil ham tirik. Ko'ngil tirik, ammo tebranmaydi. Qo'rqib qoldim kechira olishimdan. Hammasini tushunib qo'yishimdan. Haqni ham, nohaqni ham bir xil qabul qilishimdan. Hech kimni ayblamay qo'yganimdan. Chunki ayblash ham his-tuyg'u edi. Qo'rqib qoldim yugurishdan to'xtamasligimdan. Ammo qayerga ketayotganimni so'ramay qo'yganimdan. Ovozim bor, savolim yo'q. Yo'lim bor, manzilim yo'q. Qo'rqib qoldim. Chunki qo'rquv insonni tirik saqlar ekan. Qo'rquv chek. Qo'rquv to'xta, qo'rquv o'yla deganidir balki. Menda esa bu so'zlar so'nib bormoqda. Qo'rqmaslik oson, lekin u insonni shishirib qo'yadi. Qanot chiqadi, yer unutiladi, osmonga ishonadi, yersiz qoladi. Qo'rqib qoldim o'zimdan emas, o'zimni yo'qotib qo'yishimdan. Qo'rqib qoldim chunki qo'rqmay qo'ydim. Lekin hali to'xtaganim yo'q. Qo'rquvni emas, hisni izlayapman. Yurakka qaytishni, chekni qayta yozishni, chizishni. Qo'rqmaslikdan qo'rqib qoldim. Balkim shu qo'rquv mening so'nggi umidimdir. Ha, qo'rqmasligimdan qo'rqib